Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum aziz yurttaşlar. Hurmatli tele tomoshabin dostlar. Otalar sözü aqlning ko'zi ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Hayot baland past so'qmoqlardan, adashish va to'g'ri yo'l topishlardan iborat sinov yo'li. Har bir qilmish baribir bir kuni o'zining asoratini, oqibatini ko'rsatadi. Biroq hamma ham qilmishi uchun baribir bir kuni javob berishini o'sha paytda anglamaydi. O'zining qilmishidan novellamizning qahramoni Nosir kabi o'z vaqtida saboq chiqarmaydi. Oqibatda esa men Munavvarning boshidan o'tganlarini gapirib bermay, o'zingiz tomosha qiling. Marhamat. Dasturxonga qarang. Opa, ko'k choyni ham ancha sog'ingan bo'lsangiz kerak. Oling. Xo'plab-xo'plab iching. Rahmat.
Şimdi o yada çayın oranına fakat soğuk su verirken şu gepler rast mı? Biror sog'oqat qilyapsanmi? Qozoning qaynayapti shekilli. Moshxo'rda qilyapman. Hozir tayyor bo'ladi. Xo'p. Ukajon. Sizlarni ham mahalla ko'y oldida sharmanda qildim. Opa. O'tgan ishga salovat. Endi faqat yaxshilik haqida o'ylang. Majon, yaxshi yuribdimi? Siz ketgach, 2 oydan keyin xabar olgani bordim. Qaynonangiz itni quvganday og'ziga nima kelsa gapirib quvib haydab soldi. Hikmatni ham ko'rsatishmadi. Keyin boshqa xabar olmadingmi? Onasi. Labey. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi dadasi? Rahmat. Bering. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Opam qalay? Voy, men gapirmay, siz eshitmang. Ha, tinchlikmi? Butun mahallani og'zida amma jonisi. Ha, endi og'ziga kuch yetmaganlar. 1-2 hafta opamni chaynaydi. Mayli chaynasa. Lekin bo'lajak qudalarimizni quloqiga yetib borsa, nima degan odam bo'lamiz dadasi? Shuni o'ylab ko'rdingizmi hech? Ha. Qudalarimiz opam haqida bilishmaydi. Yoki eshitishganmikin? Bilmadim, men ham shundan xavotirdaman. Opam xonasidamilar? Bir soatcha oldin ko'chaga chiqib ketuvdi. Ey, xotin, nega chiqarasan ko'chaga? Voy, dadasi yosh bolamidi? Bir urushib uyga o'tkizsam. Choy ichasmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Keling opa. Va alaykum assalom. Biror yordam kerakmi? Ha, men avval shu uyda yashaganman. Nosir degan odamni qidirib
Hikmetjon degen oğlum, oğlunu kıdırıp kelgandim. Ha ha, siz bu uyni eski egasini kıdıryapsiz menimcha. Ha ha. Bu hovni uyni sotib olganimizga ancha bo'ldi. Shunday deng. Uzr. Qayerga ketishganini bilmaysizmi? Yo'q, opa. U haqida xabarim yo'q. Ha. Uyga kiring, opa. Yo'q, rahmat. Mayli, sog' bo'ling, opa. Har ehtimolga qarshi guruchni 5 kilo ko'proq olgan yaxshi. Ortiqcha mehmonlar kelsa osh yetmay qolmasin tag'in. To'g'ri aytasiz, lekin chaqchuqlardan ham 1-2 kilo ko'proq olib qo'yavering. Ertaga birdan quda mehmonlar kelganda dasturxonimiz to'lib, toshib tursin deyman-da dadasi. Mayli. Har qalay, qudalarimiz obro'li, e'tiborli odamlar. Uyalib qolmaylik deyman-da dadasi. Ha, gaping to'g'ri. Nima dedingiz? Bo'ldi mı? Boshqa hech narsa qolib ketmadimi? Yana 5-6 kilo toza shirinliklardan ham yozsangiz-chi. Ha, bo'pti, mayli. Menga qarang dadasi. Gaplashadigan bo'lsangiz tag'in ko'ngli bo'shlik qilib o'tirmang. Shartta-shartta gapiring. Xo'pmi? Beri hayollarda yürüpsiz. Ha. Uzum bir ko'chaga chiqdim da. Otam bilan onamni janazalariga qatnasha olmadim. Farzand bo'lib burchimni ado etish o'rniga ularni opa endi bu gaplarni gapirgandan foyda yo'q. Hadib eslay berganingiz bilan joyiga tusharmidi? Aybsiz. Aybdor bo'lib qoldim. Baribir sud sizni foydangizga hal bo'lmadi-yu. O'zingiz oqlaydigan biror dalilingiz bo'lmagandan keyin bolamni topsam deyman. Uzoqda bo'lsa ham bir ko'rsam armonim yo'q. Opa, men siz bilan bir masala haqida gaplashmoqchi edim. Iye, Xudoyu, hozir bir daqiqa. Alo? Ha,
Ha. Assalomu alaykum. Ha, hammasini hal qilamiz-da. Xo'p. Xo'p, keyin gaplashamiz. Xo'p. Sog' bo'ling. Salom deng. Ha, dadasi, tinchlikmi? Opangizga aytdingizmi? Hali gaplasha olmadim. Voy. Undan keyin opamga bunday deyishga tilim bormayapti. Voy, buni nimasi og'ir? To'y o'tkinchi o'sha yerda 1-2 kun yashab turing deysiz. Bo'ldi. Qudalar siz haqingizda bilmaydi desangiz, tushunar axir. Aslida amma jonisi buni o'zi sezib qilish kerak edi. Yo'q, lekin sizni opangiz ataylab qudalarimizga ko'rinish uchun uyda imirsilab yuribdi. Zulfiya opam qo'ng'iroq qildi. 1-2 kun mehmon qilmoqchi deb aldab oborib tashlasammikin? Voy, to'g'ri o'ylabsiz. Qiling, qo'ng'iroq qiling. Axir qudandali ayol bizni to'g'ri tushunadilar. To'g'ri aytasan. Oldin qo'ng'iroq qilib ogohlantirib qo'yishim kerak. Qo'ng'iroq qiling. Xo'p. Voy. Opa. Ha, ko'chaga chiqayotganmi deysiz? Zulfiya opamni juda ham sog'inib ketdim. Agar xo'p desang, 3-4 kun qolib bir diydorlarga to'yib kelsam degandim. Juda ham yaxshi o'ylabsiz, opa. Diydor bahona bir havo ham almashtirib kelasiz. Ha. Ancha dam olib kelasiz. Ha, keldim. O'zim tashlab qo'yaman. Yo'q, o'zim yetib olaman. Qo'y, ovora bo'lma. Yetib olasizmi? Ketdim. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Salom deng. Xo'p. Voy, Xudoga shukr. Xo'sh. Endi bu yerda qanday yashamoqchisan? Bilmadım. Ha. Qaysi bir yili bozorda to'satdan erini ko'rib qoldim. Menga ko'zi tushishi bilan g'oyib bo'ldi. Erim ham allaqachon boshqasiga uylanib, oila qurib ketgandir. Hikmatjon, shu yil bahorda 25-ga kiradi, opa. O'g'ling seni eslarmikin? Axir, oradan shuncha yil o'tdi. Opa, yuragim kuyadi. Yuragim. Mayli, sinim. Sen 2-3 kun tura turchi. Keyin birga bo'lar. Qanaq 2-3 kun? Tinchkini tog'amnikiga jo'natvoring. Jon bolam, sekinroq gapir. Oyi, bilasiz, nozik joyda ishlayman. Do'stdan ko'ra dushmanim ko'p. Qolaversa, falonchinikida qamalib chiqqan qarindosh yashayapti degan gap. Ishxonimga yetib borsa, yaxshi ish bo'lmaydi.
Bola canım, ozgina, ozgina sabr qil, axir. Tog'ing to'yini o'tkazmasin, qaytib ketadi. Ukangizam juda pixini yorgan odamda. O'ziga gap tegishini istamay, sekingina biznikiga jo'natib yubordi. Jon bolam, tog'ingni ham to'g'ri tushunish kerak-da. Hali to'y o'tmay, qudalar quloqiga xolangni qamalib chiqqanligi eshitilib qolsa, yaxshi ish bo'lmaydi, jon bolam. Ona, meni ham qizlarim katta bo'lyapti. Singlingizni ularni oldida bo'lishini xohlamayman. Bolam, menga qolsa oyi. Bunaqa nomiga dog' tushirgan qarindosh bilan bu gunoh aloqani uzganman. Yo'q, bolam. Murodjon. Bolam. Xudo xolayam xursand. Qizini bo'yniga tizimdek zanjirni ilib qo'ydim. Xushidan ketib qolay dedi, quvonib ketdim. Ha, mayli. Nima iki qilgan bo'lsang, qizingni baxti uchun qilding. Ilohim borgan joyda tosh qotsin. Albatta. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. To'yni charchoqlarni chiqarib, er-xotin mazza qilib o'tiribsizlarmi, a? Ha, shunday. Mana to'yni ham o'tkazib oldinglar. Endi Mahmudjon, Munavvarni kelib olib ketasan, a? Ha, endi menikida shuncha kun turdi. Eshityapsanmi? Ha, ya, opa. Erta indin uyingizga o'tarman. Menga qara. Erta indin deb cho'zilmasdan shu bugunoq. Eshityapsanmi? Shu bugunoq kelib olib ket. Tushunarlimi? Shu opangiz juda ham ziqnada. O'zini tug'ishgan singlisidan bir kosa ovqatni qizg'anadi-ya. Tavba qildim. Endi nima qilmoqchisiz, a? Dadasi? To'yni-ku o'tkazdik. Endi bu yog'iga qudalaring bilsa ham hech nima demas. Bizni tushunar axir. Aslida qudalargachi ammasi haqida oldinroq aytishimiz kerak edi. Menga qolsa-chi dadasi? Bundan buyog'iga bilmay qo'yaverirsin. Shu ma'qul. Nima uchun deng? Qizimiz endi kelin bo'lib tushgan joyda qaynona qaynotasini oldida tili qisiq bo'lib qolishini xohlamayman. Bilmay qo'ya qolishsin. Xo'p deng. Voy. Ish pishdi-ku. Xotirjam bo'ling. Voy. Bu yog'ini-chi? Menga qo'yib bering. Ha. Bilasizmi, men oshxonadan bir xabar olishim kerak edi. Xo'p, keyin yana gaplashamiz. Haligi sizga kattakon rahmat. Xo'p. Opa. Nima qilayotgan bo'lsak,
sizni baxtingizni o'ylab qilyapmiz. Voy, albatta da. Albatta. Hey, sinim. Axir qachongacha hali menikida, hali ukangnikida yashab yurasan. O'zingni ham uying, ro'zg'oring, boshpanang bo'lgani yaxshi emasmi, sinim? Undan keyin bolalardan ham ancha tinchigan ekan. Nar borsa 75larga chiqibdi. Voy, uka. Ha bu yoshda erkak kishi sirayam qari hisoblanmaydi. Qolaversa, o'zingni yoshing ham bir joyga qarab ketyapti. Axir keksayganda bir-biringlarga suyanchiq bo'lib yashaganga nima yetsin? O'g'li bilan ham gaplashdim. Ha. Otamga qarab o'tirsalar bo'ldi. Voy. Issiq sovug'idan o'zimiz xabar olamiz dedi. Voy, baraka topsin o'g'illari. Hamma o'g'illar ham otasini uylanishiga sira rozi bo'lmaydi. Demak, u bolalar juda ham tushungan, aqlli, odobli, tarbiyali bolalar ekan, singlim. Ha. Shunday tarbiyali bolalarga onalik qilib o'tirsangiz savob ham bo'ladimi deyman-da. Voy, albatta-da, ukajon, albatta. Sekinroq aytasanmi? Menga qara. Bundan keyin bolang haqida o'ylashni bas qil. Ha. Meningcha bolang seni o'lgan deb o'ylasa kerak. Axir shuncha yil qamoqda bo'lding. Biror marta bo'lsa ham seni ko'rgani bormadik-ku, seni. Balkim jinoyatingiz haqida eshitgach sizdan voz kechgandir. Balki. Har holda endi o'g'lingni qidirishni bas qil. Nega tushunmaysan? Axir uni ham tinchini buzmagin. Alo. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sojida, yaxshimisan? Aka, eshitdingizmi? Qamoqdan chiqibdi. Kim? Voy, kim bo'lardi? Nima, esingizdan chiqib qoldimi? Xotiningizda? Munavvar. Odam podam bormi? Aka? O aka. Mehmon kutib olishim yo'g'a. Mehmon xor bo'ldi-yu. Aka? Yana ichib oldingmi? Yo, assalomu alaykum aka. Ishdan kelyaptilarmi deyman, ha? Galichkini qarang. Qalay, yaxshimisiz? Qanaqa odamsan o'zi? Do'st-dushmanning ichida beobro' qilding-ku, ahmoq. Yo, aka. Kim ahmoq? Menga qarang. Sizning maysamingizni ham
obro'yizniyam. Qiziq yo'q. Salom bermaysizmi? Ha. Pul bering aka. Ketaman uyga, charchadim. Dam olib yotaman. Senga bir tinam bermayman. Qani, tur. Uyinga chiq. Uyinga borib uxla. Jo'na bu yerdan. Shoshmang. Shoshmang aka. To'xtab turing aka. Gapimni eshiting. To'xtang dedim. Nima qichqiryapsizmi? Chiq dedim. Uyingizni haydayapsizmi o'z tug'ishgan ukangizni? Qaytarib beraman pulingizni. Xudo xohlasa, keladigan joylari bor. Senga bir tina bermayman. Chiq dedim uydan. Chiq dedim. Voy dadasi, bu nima qilganingdan? Jon dadasi o'zini qo'yma. Qo'lingda nima kelar turardi dedim. Dada. Assalomu alaykum. E. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Rangingiz oqarib ketibdi. Ahvolingiz yaxshimi? Ha, yaxshiman o'g'lim. Xavotir olma. O'zingdan gapir. Ishing nima bo'ldi? Ha. Sizga bir yangiligim bor. Xo'sh, bugun meni direktor o'rinbosarligiga tayinlashdi. Yo'q, o'g'lim. Ha, dada. Shunaqami? Tabriklayman. Barakalla. Tabriklayman. Omadingni bersin, o'g'lim. Sizni duoingiz bilan-da. Rahmat, dada. Dada. Ha, o'g'lim. Qani endi onam ham hayot bo'lib. Siz kabi rahbarlik kursilariga o'tirayotganimni ko'rsalar edi. Dada, kechiring, noo'rin gapirib qo'ydim. Bilaman. Onamdan keyin lavozimizdan o'zingiz voz kechgandingiz. Sojida ham aytib bergandilar. O'g'lim. Seni hech gapdan xabaring yo'q. Nimada? Meni bir joyga olib borib kela olasam? Albatta, albatta. Qayerga? Uzr. Alo? Ha? Ha, hozirmi? Xo'p, xo'p, yetib boraman, xo'p. Dada, men bir hamkorim bilan darrov uchrashib qaytaman. Siz tayyorlanib turing, xo'p. Keyin borib kelaman. Mayli. Mayli, o'g'lim. Tez qaytaman. Xo'p. Mayli. Oshxonada ham yo'q. Bilmayman qayoqqa chiqib ketganini. Opamdan ham xafa bo'lib ketaman-da. Meni oilamizni o'ylab ko'chaga chiqmasdan uyda o'tirsalar bo'ladi-ku. Menga qarang. Shu mo'g'on bir opesi ataylab qiladi. O'zidan boshqa hech kimni o'ylamaydi. Bildingizmi? Shunaqa, dadasi. Opam rozi ko'rinyapti nazarimda. Voy, rozi ham gapmi? 7-chi osmonda uchyaptilar dadasi. Xuddi haligi bo'yi yetgan qizlarga o'xshab xursand. Rosa xursand. Rostanmi? Albatta. Ish qilib dilini og'ritib qo'ymagan bo'lsak bo'ldi. Bu nima deganingiz dadasi? Hozirchi yoshi katta odamlar ham yosh-yosh qizlarga uylanyapti.
Qayırlardasan, can bolam. Seni kutavirib, yürek bari kan bolgan. Bas qara onangni buncha buzlatding bola canım. Dada. Ha? Qayerga ketyapmiz o'zi? Tog'aynikiga. Tog'am? Ha. Meni tog'am bormi? Bor. Onang ham tirik. Nima? Xolajon, latima deysizmi? Meni kechiring, bilmay qoldim-da. Xolajon, xolajon, yaxshimisiz? Yomon latima deysizmi? Kechiring xola, aytmanda. Iya, buni bor. Dada, sizni tanishingizmi? Xola. Ukamda qo'rqoqlik qildim. Ukamni o'ldirib qo'ydim deb qarindoshlarga ayta olmadim. Endi nima bo'ladi, dadasi? Meni endi qamab qo'yishadimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Unday bo'lishi mumkin emas. Eh, talaba, içip nima qilarding? Dadasi, o'zingizni bosing. Bu baxtsiz hodisa. Qo'rqmang. Bu baxtsiz hodisa. Bu baxtsiz hodisa. To'g'ri aytding. Lekin men buni bo'ynimga ololmayman, Munavvar. Bo'ynimga ololmayman. Onasi. Sen menga yordam bermasang bo'lmaydi. Iltimos, xotin. Menga yordam ber. Nimalar deyapsiz, dadasi? Bu ishni men qildim degin. Iltimos. Sen ayol kichisan. Undan keyin yosh bolang bor. Ishlarni hisobga olib, seni qamashmaydi. Men keta olmayman. Bilasan, men rahbarman. Baxtsiz hodisa bo'lsa ham farqi yo'q. Sudlandingmi? Ishdan ketasan. Onasi, sen bir kun ham qamoqda qolmaysan. Men zo'r advokatlarni yollayman. Tez kunda seni u yerdan chiqarib olaman. Tushunyapsanmi? Rozimisan, onasi? Onasi. Bu ish farzandimizning kelajagiga ham ta'sir qiladi. Tushunyapsanmi? Onasi, o'g'limizga ham ta'sir qiladi. Tushundingmi, onasi? Iltimos. O'g'lidan ayrilgan onam unga yordam bermaysan deb turib oldi. Agar yordam bersam, yaqinlarim mendan yuz o'giradi deb o'yladim. Rahbarlik kursimni olib qo'yishdan ham qo'rqdim. Mardlik qila olmadim. Senga yordam berish uchun o'zimda kuch topa olmadim. Keyin Hikmat, seni haqqingda eshitib qolmasin deb u yerdan boshqa joyga ko'chib ketdik. Kechira olsang,
Meni kechir, Munavvar. Sen ham badbaxt otangni kechir bolam. Ha. Rahbardan birgina imzo kerak. Hujjatlarning hammasi joyida. Bilmadim. Eshimga qaraganda non emas, boshliqlardan emish. Qiziqsan-da, jiyan. Qalovini topsang, qor ham yonadi. Hammani xalqimi bor, jiyan. Tog'a qani. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Marhamat, kelinglar. Yur. Yuring. Ha, hujjatlarni, kamchiliklarni to'ldirib keldik. Aha. Mana. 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 Bir. Xo'sh, buni ham to'g'rilaganmiz. Kengisi. Kamchilik yo'q ha boshqa? Yo'q, yo'q, yo'q. Hozir yana bittasi bor, topib beraman. Xo'p bo'ladi. Yaxshi. Yaxshilab qaragin, qaysidir hujjatga qo'shib yubormadingmi? Kiring. Ha, mana. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir 2 daqiqa. Ha, odam bor. Oyijon, yana o'ra bo'lmasin. Kiring. Oyim bo'ladi. Har kuni ovora bo'lmang desam, issiq ovqat olib keladilar. O'z qo'llari bilan pishiradi. Opa. Xola. Ha. O'g'lim. Tanish. Tog'ang Mahmudjon. Bular xolangning o'g'illari. Murodjon. Oyi, seni izlab topishimda juda katta yordam berishgan. Mana azizlar, Nosir o'zining aybini ayoliga to'nkab jazodan qutulib qoldi. Munavvar esa erining aybini bo'yniga olib uzoq yillar qamalib ketdi. Nomi qora bo'ldi. Hayotida qo'nim bo'lmadi. Ammo aslo yuzi qora bo'lgani yo'q. Aksincha oxir-oqibat o'z jufti halolini topdi. Aybini bo'yniga olishga majbur qilgan qamoq jazosidan qo'rqqan Nosirning yuzi qora bo'ldi. U o'zini vijdon zindonining mahbusiga aylantirdi. U endi o'g'li Hikmatning, Munavvarning ko'ziga, odamlarning yuziga qarolmay yashab o'tadi. Bu umr payonida eng og'ir jazo emasmi? Agar Nosir vaqtida mardlik qilib, hammasini o'z bo'yniga olganida hammasi boshqacha bo'lardi. Balkim tasodifiy qilgan aybi uchun ma'lum bir jazo ham olishi mumkin edi. Shunda odam degan, er degan amolni saqlab qolardi. O'zini vijdon alangasiga tashlamasdi. Shunday azizlar, hayotdan boshi egik bo'lib, gunohkor bo'lib, vijdon azobida kechishdan yomon narsa yo'q. Vijdon azobi do'zax azobining ostonasi. Shu ostonaning o'zi yo'q Nosirni kuydirib kul qiladi. Nosirning qilmishi uchun qolganini
yaratgan egam hal qiladi. Har birimizni yuzi qora bo'lib vijdon azobida qolishdan yaratgan egamning o'zi asrasin. Har qanday mahal har birimizga chin inson bo'lib qolish nasib qilsin. Shu bilan bugungi dasturimizni yakunlaymiz. Kelgusi dasturlarda uchrashguncha hammamizni Alloh taolo o'z panohida asrasin. Hayr, sog' bo'linglar.